Aytgancha, videoni oxirigacha ko'rsangiz, qanday qilib sozlangan ChatGPT ni havolasini olishingiz mumkinligini tushuntiraman. Ya'ni siz xohlagan mahsulotni yozasiz, ChatGPT o'zi tushunadigan darajada tayyor sizga mahsulotni promptini chiqarib beradi. Men bu havolani ham sizga qayerdan olishni tushuntiraman. Salom dizaynerlar va sun'iy intellektga qiziqadiganlar va nihoyat siz kutgan videorolik, ya'ni hamma narsani gapirtiramiz. Mahsulot bo'ladimi, bakteriya bo'ladimi, odamni tana a'zosi bo'ladimi, ya'ni hayolimizga kelgan narsani gapirtiramiz. Aytgancha bu videorolikni o'zim tayyorlaganman. Keling birgalikda ko'ramiz. Agar men vannaga tushib ketsam, iltimos, ko'tar meni. Aks holda men shunchaki yo'qolaman. Tomchilar ostida erib. Bir dona prompt orqali siz ham xuddi shunday videoroliklarni tayyorlay olasiz. Biz esa ikkinchi videorolikka o'tamiz. Siniqligimni ko'rding-ku. Nega meni saqlayapsan? Har kun shu sovuqda. Iltimos, hidlanishimni kutma. Bilasizmi, bu trend umuman o'lmaydi. Ya'ni yuqorida aytganimdek, mahsulotlar, tana a'zolari yoki umuman xayolingizga kelgan narsani bemalol gapirtira olasiz va bu bir dona prompt orqali. Biz esa 3-videorolikni ko'ramiz. Meni sal suvim qochsa tashavorma u olib olaman. Undan ko'ra menga ziravorlar sepib, sal yog' solib duxovkaga solsang, suyuq taomingga kerak bo'laman. Ya'ni yuqorida aytganimdek, siz g'oyani bemalol vizuallashtirishingiz mumkin va bu bir dona prompt orqali. Men mutlaqo tekin bu promptni Telegram kanalimda qoldiraman. Aytgancha, videoni oxirigacha ko'rsangiz, qanday qilib sozlangan ChatGPT ni havolasini olishingiz mumkinligini tushuntiraman. Ya'ni siz xohlagan mahsulotni yozasiz, ChatGPT o'zi tushunadigan darajada tayyor sizga mahsulotni promptini chiqarib beradi. Men bu havolani ham sizga qayerdan olishni tushuntiraman. Endi esa o'sha sizga kerakli promptga to'xtalib o'tamiz. Aytgancha, Telegram kanalimda mutlaqo tekin men bu promptni qoldiraman. Demak, promptni o'qiymiz. Sen mening shaxsiy AI prompt muhandisim, rejissyorim va ssenariy muallifimsan. Men senga g'oyalarni rus yoki o'zbek tilida yozaman. Bu g'oyalar mahsulotlar, ovqatlar, tovarlar, predmetlar, texnika yoki istalgan obyekt bo'lishi mumkin. Ya'ni biz hamma narsani inobatga olib prompt yozamiz. Sening vazifang har doim natijani quyidagi qat'iy tuzilma asosida taqdim etish. Ya'ni sizga alohida rasm chiqarish uchun prompt yozib beradi ingliz tilida va alohida o'zbekcha so'zlarni qo'shib beradi va siz buni instruksiyasi bilan xohlagan rasm chiqaradigan sun'iy intellektga yuborsangiz, sizga rasmni chiqarib beradi va bu trend juda oson. Sun'iy intellektni chuqurroq o'rganaman va prompt nima, yo'nalishlarni qanday tahlil qilish, qanday qilib o'zim yo'nalish tanlash va eng asosiysi qanday qilib odamlarni qiziqtira oladigan videolar chiqara olaman deganlar uchun aynan mana shu Telegram kanalimda maslahat beraman. Va bundan tashqari Amerikada trend bo'lib turgan yo'nalishlarni boshidan oxirigacha, ya'ni ipidan ignasiga o'rgatib qo'yganman. Oddiy misol mana ASMR yo'nalishi va bu yo'nalishni qanday qilib tekin tayyorlashni o'rgatganman. Agar siz ham promptni to'g'ri yozish va har xil yangiliklardan xabardor bo'lishni xohlasangiz, yopiq Telegram kanalimda sizni kutaman. Endi keling birgalikda yozib ko'ramiz. Biz banan deb yozamiz. O'zbek tilida. Banan. Va bizni promptimizdan keyin aynan sun'iy intellekt tushunib, banan uchun aynan moslashadi. Ya'ni bizga promptlarni yozib berishni boshlaydi. E'tibor qarating, yuqorida aytganimdek, bu ingliz tilida prompt yozishni boshladi. Endi buni biz rasmni chiqarib olishimiz kerak. Hozir e'tibor qaratsangiz, bu aynan o'zbek tilida bizga so'zini chiqarib beradi. Hozir rasmni umuman g'oyasini yozib berdi. Endi skript o'zbek tilida. Ha, men oddiy bananman, lekin energiya, kayfiyat va kuch hammasi menda. E'tibor qarating. Tayyor bir dona prompt orqali. Biz esa mana bu promptni olamiz. Mana bu promptni olamiz. Bundoq qilib va xohlagan sun'iy intellektga yuborishingiz mumkin. Oddiy misol, menda nana banana bor. Mana e'tibor qarating, mana bunday rasmlarni men generatsiya qilib ko'rganman va o'sha promptni biz yuboramiz. Oddiy misol, sizda Gemini bo'lishi mumkin yoki farqi yo'q, qanaqangi sun'iy intellekt bo'lishidan qat'iy nazar. Xo'p, endi Qulpinay deb yozamiz. Qulpinay. Va ChatGPT o'sha qoida asosida bizga Qulpinoyni to'g'rilashni boshlaydi. Ya'ni alohida stilistika, rasmlari chizilganligi va tayyor prompt. Meni o'ylashim bo'yicha sizga hech kim bunday promptlarni shundoq bermaydi va shuning uchun like va kommentariy yozib qo'yish esdan chiqmasin. Biz olamiz va rasmlarni chiqarishni boshlaymiz. Bosamiz va aytgancha men aynan tekin sun'iy intellektlarni ham Telegram kanalimda qoldiraman. Mana bananni rasmi. Biz esa Qulpinoyni chiqaramiz. Va eng asosiysi bu yerda rasmni saqlab olish. Oddiy misol, mana bundoq qilib skachat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va bu yerda biz tirnoq deb yozishimiz mumkin. Tirnoq.
va tirnoqni aynan alohida rasmini promptini chiqarib beradi va alohida so'zlarni chiqarib beradi. Bu shunchalik darajada universal serqirrali prompt yozilgan. Aynan shu promptni man qanday yozishni yopiq Telegram kanalimda tushuntirganman. Siz analiz qilishni boshlaysiz, siz tushunishni boshlaysiz, nimani ko'rib turganingizni sun'iy intellektga tushuntirib bera olasiz. Va keling bugun mana bugun kuni bo'yi to'g'risini aytsam tinmasdan ovoz yozganman, shuning uchun sal ovozim aynan bo'g'ilib qolgan. Va mana qulpinay. Va eng asosiysi, siz bu promptni aynan o'zbek tiliga tarjima qilib kerakli joylarni o'zgartirishingiz mumkin. Ya'ni qulpini qanaqadir rastada, banan qayerdadir qolib ketgan yoki tirnoqlar tishlangan, yeyilgan yoki shunga o'xshagan narsalarni bemalol g'oya qilib chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Va e'tibor qaratsangiz, bu yerda mana Nana Bananada generatsiya ketyapti, rasmlar sal sekin ishlaydi. Va mana Gemini'da tirnoq tayyor. Endi esa biz buni qanday qilib gapirtirish yo'liga o'tamiz. Bilasizmi, nega biz birinchi rasmni chiqarib olamiz? Chunki biz rasmga xohlagan kayfiyat, xohlagan holat, xohlagan fon va xohlaganimizni chiqarishimiz mumkin. Va promptda siz qiynalasiz. Aynan promptda ketma-ketligi bor, uni to'g'ri urg'usini qo'yish bor. Shuning uchun men bu yo'lini sizga taklif qilaman va aynan Flow saytiga kirganingizdan keyin video po описанию emas, video po kadram qilasiz. Va aynan mana bu yerga mana shu bananni olib Flow'dagi birinchi kadrga o'tkazasiz va aynan bu yerda po vertikalini tanlab, chunki bizda aynan vertikal, ya'ni short yoki Instagram yoki TikTokga yuklaydigan darajada bo'ladi va kadrировать и сохранить deb bosamiz va загрузка ketyapti. Endi esa biz o'zimizni promptimizga o'tamiz. Ya'ni bu yerda bananni yozgan promptimizga qaytamiz. Demak, mana banan. Va ha, men oddiy bananman, lekin energiya, kayfiyat va kuch hammasi menda deganini olib, aynan mana shu joyga yozamiz va bo'ldi. Aynan dalini bosamiz va bizda rasm aynan animatsiya, ya'ni harakatga kelib gapirishni generatsiyasi boshlanadi. Bo'ldi. Demak, e'tibor qaratsangiz, bizni generatsiya jarayonimiz aynan ishga tushdi va bizni tayyorlagan rasmimiz gapirish harakatini olmoqda va eng asosiysi har xil kurslar chiqib ketgan, ya'ni bir dona yo'nalishni o'rgatamiz, buncha bering deyishadi. Bu qiyin narsa emas. Bu bir dona prompt orqali tayyorlanadigan narsa. Shuning uchun iltimos qilaman, aldanib qolmang. Biz esa ikkinchi rasmni olamiz, ya'ni qulpinaydi va video po kadramda bosamiz. Aytgancha bizning rasmimiz o'sha tayyor. Va kadrировать и сохранить da bosamiz va promptga o'tamiz. Demak, promptda qulpinay, men lazzat, joziba va kayfiyatman. Va buni biz yozamiz. Va eng asosiysi, siz bu yerda hamma narsani yozishingiz mumkin. Men shunchaki qulpinay emasman. Men lazzat, joziba va kayfiyatman. Men vitaminman deb yozib qo'yamiz, sizlarga aynan tushunishingiz oson bo'lishi uchun. Va videoni ko'ramiz, birinchi chiqargan. Ha, men oddiy bananman. Lekin energiya, kayfiyat va kuch, mirga hammasi menda. Bu nutqi baland banan ekan va to'g'risini aytsam kutmagandim bu darajada chiqishini. Men oddiy bananman. Bu notiqlik kursini olgan banan ekan va biz hozir aynan qulpinayni aynan tayyorlanishini ko'ramiz. Aytgancha, yuqorida aytganimdek, men aynan bu promptni Telegram kanalimda qoldiraman. Endi esa siz bu tekin promptni qanday qilib qo'lga kiritishingiz va sozlangan ChatGPT'ning havolasini qayerdan olishingiz kerakligini tushuntirib o'taman. Meni Meta Arts degan Telegram kanalim bor. Bu yerda sun'iy intellektga qiziqadiganlar juda ko'p. Aynan men vazifali promptlar beraman, ya'ni tekin. Oddiy misol, vazifa mushukchani o'rniga o'zingiz biron bir hayvonni qo'yib ko'ring deganman va e'tibor qaratsangiz, bu yerda mana burgutni qo'yishgan, bu yerda mana kichik mushukcha bor ekan, maymuncha, ya'ni aynan meni obunachilarim o'z ustida ishlay boshlashgan va bu sizga juda kerakli bo'lgan Telegram kanallardan biri. Ya'ni tekin promptlar, tekin sun'iy intellektga kerak bo'lgan jamiki narsalarni yuklayman. Aytgancha havolasini qoldiraman. Bu yerga men o'sha aynan sizga kerak bo'lgan tekin promptni va aynan sozlangan ChatGPT'ni qoldiraman. Sog' bo'ling.